assalomu alaykum bugun amaliy mashq qilamiz string tipiga oid e, bilimlarimizni ozroq sinab olamiz ho'p mashqdan o'tishdan oldin mashqni shartini tushuntirishdan oldin sizga prompt degan narsani tushuntirishim kerak chunki bu mashqimiz uchun kerak bo'ladi ho'p prompt degan narsa bor bu nima e, bizda brauzerdan ma'lumot olishimiz mumkin ya'ni inputlar orqali html mavzusidan ma'lum imputlar orqali nimadirlarnir ism familiya yosh va hzani yozib ma'lumot olishim mumkin lekin u ma'lumotni hozir biz dom mavzusiga yetmaguncha bilmaymiz qanday qilib olishni shuning uchun brauzerni o'zini ma'lumot oluvchisidan foydalanamiz bu prompt deb nomlanadi agar biz prompt deb ichiga mingizni kiriting deydigan bo'lsam hozir manga input ochiladi va unis tepadagi labeli input e, ismingizni kiriting degan yozuv bo'ladi va mana man, bizda ismingizni kiriting degan yozuv chiqyapti agar man ahror deb yozib enterni de bosadigan bo'lsam o'sha şey, ma'lumot hozir olindi va mana bu qiymat manda axrorga man teng bo'ldi lekin bu qiymatni man hozir ishlatolmayman shuning uchun man bu promptni birorta bir o'zgaruvchiga tenglab qo'yishim kerak va ana endi oz, o'zgaruvchiga tenglab qo'ydim man promptni ishga tushirganimda va unga qiymat kiritganimda u ismga teng bo'lib qoladi misol uchun console. nuqta log agar ism deydigan bo'lsam endi saqlaydigan bo'lsak o'tib bitta beramiz va axror enter bosadigan bo'lsam mana console.log da mana ismim chiqyapti Prompt shunaqa oddiy narsa doim string tipid nimadir yozsangiz ham baribir string tipiga aylanadi Xo'p, ana endi shart ya'ni mashg'imiz qanday bo'ladi biz inputdan ma'lumot kiritganimizda alortga chiqsin va alortga misol e, templay stringdan foydalanamiz aytaylik e, salom vergul dollar qo'yamizda gulli hos ichida de ism deymiz ya'ni e, hozir men agar e, e, brauzerda ahror deydigan bo'lsam salom ahror chiqyapti chiroyli hammasi joyida lekin salom deb turib salom uzr ism kiritishimiz kerak bu yerga a x r o r kiritdim ko'ryapmiz birinchi harf katta qolganlari kichkina enderni bosadigan bo'lsam manga xuddi shu ko'rinishda chiqarib beryapti ya'ni birinchisini katta qolganini kichkina qilib chiqarmayapti va bu biroz xunuk shuni to'g'irlash uchun ana endi biz string meodlaridan foydalanib ya'ni string mavzusidagi metodlarimizdan foydalanib bu muammoni hal qilishimiz kerak vo yana hind berib qo'yaman nimalar kerak bo'ladi bizga char add kerak bo'ladi va to slice kerak bo'ladi va to upper kayse hamda to lowver kayselar kerak bo'ladi shulardan foydalanib bu muammoni hal qilsangiz bo'ladi videoni pauza qiling va o'zingiz urinib ko'ring o'xshasa tekshirasiz o'xshamasa hichqisi yo'q e, o'n o'n besh minut urinib yaxshilab bilimlaringizdan foydalanib o'xshamasa yana davom ettirasiz videoni ko'rishda demak urinib ko'rdingiz degan umiddaman ana endi o'zimizni yechimimiz qanday bo'ladi hop demak shart bor man qanaqa holatda kiritsam ham nima bo'lishi kerak misol uchun ahror so'zini qanaqa holatda kiritsam ham birinchisi katta bo'lishi kerak qolganlari kichkina bo'lishi kerak demak manga birinchi harf doim katta bo'lishi uchun birinchi harfni man ol olaman op keling shu oraga yozamiz let e, bosh harf yoki bosh birinchi harf birinchi harf teng ism nuqta char at Demek bu nima degani e, doim ism kiritganimda char birinchi harfini kesib oladi va uni davomidan yana bir metodni ulab ketishim mumkin nuqta e, to upper case. nima qildim birinchi harfni kesib oldim va to upper case o'shani harfni katta qildim ana endi ikkinchi qism let davomi teng ya'ni o'sha ismni davomi ism ism nuqta slays manga hozir birinchisidan ya'ni nol bilan bir oralig'i kesib olindi charar tomonidan ana endi birinchidan toki oxirgisigacha kerak man oxirdagisini bilmayman shuning uchun agar bir deb qo'yadigan bo'lsam slays birdan tashqari birinchi harfdan tashqari qolgan hamma harflarni olardi mana a shu yerdan qolgan hammani ola, hammasini olardi va bu aynan bizga kerakli qism va shu qism nima bo'lishi kerak to lower case bo'lishi kerak ana endi biz ismni ishga tushirganimizda ya'ni promptdan ismni kiritganimizda nima bo'ladi birinchi harf kesib olinadi ikkinchi harf kesib olinadi uchinchi holatda bizga result kerak let result teng e, birinchi harf plus davomi ana endi birinchi harf katta bo'ladi keyingilari kichkina bo'ladi ular sakla, sakla, sakla bir biriga qo'shiladida result ismni o'rniga chiqadi va saqla saqlaydigan bo'lsak mana bu yerga kiritamiz endi Xo'p, ahror enter bosadigan bo'lsa, mana ahror chiqyapti lekin men agar birinchisi kichkina qolganini katta yoki kichkina qilib chiqaradigan bo'lsam ham doim birinchi harfi katta bo'lyapti bu usul e, sodda usullardan biri agar e, sizda sal boshqacharoq usulda chiqqan bo'lsa ham hech qisi yo'q javobi to'g'ri chiqayotgan bo'lsa ham xursand bo'lishingiz mumkin siz e, muhubi, ma, manu, ki, yuk, hikayos, hikayos bu muammoni uddaladiz agar mobodo siz qiynalayotgan yoki umuman qilolmagan umuman nol fikr kelgan bo'lsa hech qisi yo'q bu keysni ya'ni bu ə, bu shartni o'zim birinchi marta ko'rganimda ham boshida o'rganayotganimda hech narsani tushunmaganman lekin keyinchalik yana mana shu metodlarni yaxshiroq o'rganish natijasida buni yechimi soddaligini sekin his qilganman javascriptda shunaqa boshida bilim olaverasiz lekin hech narsa o'xshamayotgandek tuyulaveradi lekin bundan haligi umidsizlikka tushmang hech qachon siz o'rganishni davom eting bu xuddi bir oshqozonga o'xshaydi bizga o'rganyotgan miyamiz ham oshqozonda ham ovqatni yeb yeb tezida hazm qilaolmaysiz hech qachon biroz vaqt kerak bo'ladi miyamiz ham xuddi shunaqa bilimni oladi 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 uni bir haligi siz uchun oddiy bir holatga keltirish uchun biroz vaqt ketadi miya ham hazm qilib olishi kerak o'sha bilimlaringizni shuning uchun o'rganishni davom eting videolarni da ko'rishni davom eting har bir videoda shunchaki layk va hozir tagiga birorta bir rahmat yoki kamchilik bo'lsa kamchiliklarni yozib qoldirsangiz to'g'irlashga harakat qilamiz manga videoda kamchilik ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin lekin sizga ko'rgan ko'rgan bo'sangiz payqagan bo'lsangiz iltimos aytib qo'ying telegram kanallarimizda mabodo savollaringiz tug'ilsa kirib bemalol berishingiz mumkin aniq javob beramiz hammaga rahmat keyingi videolar ana endi javascriptda yana ham muhimroq mavzular bo'ladi ko'rishda davom etamiz